Oldin uylar tor edi. Tandir, o'choq bor edi. Lekin shu tor uylarda hamma baxtiyor edi. O'lsa nomus or uchun o'lar edi yigitlar, do'stlikni joy-joyiga qo'yar edi yigitlar. Ota-ona oldida bola erkalamasdik, birovning gunohini yopardik, pullamasdik. Qarzdor yonidan atay o'tmas edi qarz bergan, talabadan kaltak yeb bosh egmasdi dars bergan. Mehmon kelib qolar deb yopilmasdi eshiklar, pul uchun, shuhrat uchun aytilmasdi qo'shiqlar. Endi dedim dedimu yurak bag'rim ezildi, bu suratlar eskirdi, u tasmalar uzildi. Qaytmas endi u damlar, ayamaydi alamlar, odamligin unutib bormoqdadir odamlar. Oldin uylar tor edi, tandir, o'choq bor edi, lekin shu tor uylarda hamma baxtiyor edi.